Assalomu alaykum. Qo'qon universiteti Andijon filialining talabalari hamda maktab bitiruvchilari uchun bepul hamshiralik kurslari davom etmoqda. Darslarimiz amaliyot bazalarimizdan biri bo'lgan Baby City Hospitalda o'tkazilmoqda va shu bilan birgalikda talabalar hayoti davomida kerakli bo'ladigan birinchi tibbiy yordam hamda inyeksiya usullarini o'rganmoqdalar. Demak, barcha amaliy ko'nikmalarni bajarishda birinchi qiladigan ishimiz nima edi? Qo'llarni oltita qoida asosida nima qilish? Yuvish. Demak, bu amalni bajarganimizdan keyin keyingisi nima? Demak, steril bir marotabalik perchatkani kiyish. Assalomu alaykum. Qo'qon universiteti Andijon filialida tashkillashtirilgan bepul hamshiralik kursida o'qiyapman. To'g'risini aytadigan bo'lsam, bu kursdan judayam taassurotlarim zo'r va o'zimga kerakli bo'lgan foydali bilimlarni olyapman. Buning uchun Qo'qon universiteti Andijon filialiga kattakon rahmat aytaman. Kuab zo'r. Eslatib o'tamiz, barcha imkoniyatlar talabalarimiz uchun mutlaqo bepul.